Kreml Ukrayna'nın Kherson ve Zaporojye viloyatlarida yangi chegarani belgilashga hozirlik ko'rayotganini bildirdi. Ukrayna esa bu ikki hudud Rossiyaning to'liq nazoratida emasligi, Liman kabi bu hududlarni ham to'liq ozod qilish uchun jangni davom ettirayotganini aytmoqda. Ayni paytda bu urush Putin va uning atrofidagilar uchun qaytmas yo'l ekanini qayd etayotgan NATO davlatlari Rossiyani ogohlantirmoqda. Agar yadro quroldan foydalansa, AQSh va uning ittifoqchilari Ukrainadagi rus qo'shinlari va texnikasini yakson qiladi. Urushning 222 kuniga oid tafsilotlar bilan men Barnon var. Assalomu alaykum. Iste'fodagi Amerika generali David Petraeus ABC News telekanaliga bergan intervyusida agar Rossiya prezidenti Vladimir Putin yadro quroldan foydalansa, AQSh va uning ittifoqchilari Ukrainadagi Rossiya qo'shinlari va texnikasini yo'q qiladi deb bayonot berdi. Biz bunga NATOning jamoaviy harakatlari doirasida Ukraina jang maydonidagi Qrim va Qora dengizdagi Rossiya kuchlariga zarba berish orqali javob beramiz dedi Petraeus. Yakshanba kuni Ukraina Limanning sharqiy logistika markazini to'liq nazoratga olganini ma'lum qildi. Bu so'nggi hafta ichida Ukrainaning eng muhim g'alabasi bo'lib, bu muvaffaqiyat sharqdagi keyingi hujumlarga zamin yaratishda hamda Kremlga bosim o'tkazishda muhim g'alaba ekani aytilmoqda. Bu umidsizlik. Putin yutqazmoqda. Putin hozir jang maydonida o'nglab bo'lmas haqiqatga duch kelmoqda. Boshqacha qilib aytganda, so'nggi 7 oy ichida prezident Zelenskiy va Ukraina Rossiyadan ancha yaxshi harakat qildi. Ukraina o'z kuchlarini Rossiyadagidan ko'ra yaxshiroq tayyorlantirdi, qurollantirdi va birlashtira oldi. Rossiya hozir duch kelayotgan haqiqat shuki, Ukraina quruqlikda Rossiyanikidan ko'ra kattaroq, ancha samaraliroq armiyaga, shuningdek AQSh yetkazib berayotgan 17 milliard dollarlik arsenallarga ega. Shu hafta Ukrainaga yana qo'shimcha qurollar, o'q-dorilar yetkazib berilishi e'lon qilindi. Vladimir Putin o'nglab bo'lmas vaziyatga tushib boryapti. Ukrainaning limanni qaytarib olishi Kiyev Rossiya kuchlarini siqib chiqarishga qodirligi va G'arbning ilg'or qurollari urushning boshiga ta'sir ko'rsatdi dedi NATO bosh kotibi Jens Stoltenberg. Interfax agentligining xabar berishicha, Ukraina kuchlari yaqinda ozod qilingan limandan 15 km sharqdagi kichik Torskiy qishlog'ini qaytarib olgan. Reuters bu xabarni hozircha darhol tasdiqlay olmaganini bildirmoqda. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy armiya limanni qaytarib olish bilan cheklanib qolmaydi dedi. Zelenskiy o'zining tungi murojaatida shuningdek Ukraina kuchlari Kherson viloyatidagi kichik aholi punktlari Arxangelskiy va Miralyubivkani ozod qilganini ham ma'lum qildi. Voyinam 129 brigada har kuni 2 martta ertalab va kechqurun harbiylarimizdan hisobot qabul qilaman. Bu haftadagi hisobotlar asosini mudofaa amaliyoti doirasida dushmandan ozod qilingan aholi punktlari ro'yxati tashkil etdi. Donetsk viloyatidagi Liman shahri ozod qilingani haqidagi yangilik butun ommaviy axborot vositalarida keng tarqaldi. Ammo askarlarimiz muvaffaqiyati Liman bilan cheklanib qolmaydi. Zelenskiy frontda o'zini ko'rsatgan Ukraina maxsus bo'linmalariga minnatdorchilik bildirdi. Reuters mazkur xabarlarni hozircha darhol tasdiqlay olmaganini bildirmoqda. Ukraina prezidenti Zaporojye atom elektr stansiyasi bosh direktorining o'g'irlab ketilishini Rossiyaning terroristik harakati deb atadi. Rossiya politsiyasi 30 sentyabr kuni Igor Murashovni qo'lga olgani xabar qilindi. MAGATE Rossiya bu xabarni tasdiqlaganini bildirmoqda. Zelenskiy video murojaati davomida AQSh prezidentining milliy xavfsizlik bo'yicha maslahatchisi Jake Sullivan hamda Turkiya prezidentining bosh maslahatchisi Ibrohim Kalin bilan mazmunli muzokaralar o'tkazganini ham gapirdi. Kiyev 2 oktyabr kuni mamlakat sharqidagi Liman shahri to'liq ozod qilinganini ma'lum qilgan. Shaharda Rossiya bayroqlari tushirilayotgani haqidagi kadrlar tarmoqlarda tarqaldi. Bu Ukrainaning bir necha hafta ichidagi eng muhim g'alabalaridan biridir. Rossiya mudofa vazirligi rus qo'shinlari qamalda qolish xavfi yuzaga kelgani munosabati bilan hududdan olib chiqilganini ma'lum qildi. Rossiya may oyida Limanni egallab olgan va undan Donetsk viloyati shimolidagi operatsiyalar uchun logistika hamda transport markazi sifatida foydalanib kelayotgan edi. Kiyev va G'arb hukumatlari referendum noqonuniy deb qoralagandan so'ng Rossiya bosib olgan hududlarni anneksiya qilishga kirishdi. 3 oktyabr kuni Kreml Ukrainaning o'tgan hafta anneksiya qilingan 2 viloyati Kherson va Zaporojye aholisi bilan maslahatlashgan holda chegaralar belgilanishini ma'lum qildi. Lugansk va Donetsk xalq respublikalari chegaralari 2014 yilda belgilangani bo'yicha qoladi. Kherson va Zaporojye chegaralari esa ikki hudud aholisi bilan bamaslahat hal etiladi.
Rossiya o'tgan haftada Ukrainaning 4 hududini anneksiya qilgan edi. 3-oktyabr kuni Rossiya Davlat Dumasi Putinning anneksiya qarorini ma'qulladi. Bunga qadar Rossiya Konstitutsiya sudi ham bu 4 hudud anneksiyasini tan olgan. Hozirda bu hujjatni Rossiya Federatsiyasi kengashi ma'qullashi kerak. Xalqaro hamjamiyat Rossiyaning Ukraina hududiy butunligiga qilgan tajovuzini qoralab kelmoqda. Ukraina tomoni bu hududlarning hech biri Rossiyaning to'liq nazoratida emas demoqda. Ukraina janubiy yo'nalishda oldinga siljishda davom etayotganini aytmoqda. Ozodlik urush sharoitida tomonlar berayotgan bu ma'lumotlarni mustaqil ravishda tezkor tasdiqlash imkoniga ega emas. Leningrad va Pskov viloyatlarida Rossiyaning Yevroittifoq bilan chegaralarida ulkan navbatlar paydo bo'ldi. Navbat kutayotganlarning aksari ukrainalik qochqinlardir. Chegaradan o'tish joylarida odamlar sentyabr oyi o'rtalarida to'plana boshlagan, ammo so'nggi haftada vaziyat qo'rqinchli tus olmoqda. Bu haqda chegarada ishlayotgan volontyorlar anonim tarzda ma'lum qilishmoqda. Ularga ko'ra, nazorat o'tkazish joylarida yuzlab odam bor. 3-7 sutkalab yo'l ochilishini kutishmoqda. Ular qoq yerda yotishibdi, ko'pchiligining puli va ovqati yo'q deya xabar qilmoqda. Volontyorlar. Ularning aytishicha, Ivangorod Narva maskanida ukrainalik qochqinlar oziq-ovqat, suv va oddiy maishiy qulayliklarsiz bir sutkadan ziyod kutib qolmoqda. Volontyorlar olib borgan ovqat, jun choyshab va boshqa zarur narsalarni odamlarga yetkazish qiyin bo'lmoqda. Checheniston rahbari Ramzan Qodirovning o'g'illari 16 yoshli Ahmad, 15 yoshli Eli, 14 yoshli Odam. Otasining so'zlariga ko'ra, urushda jang qilishga tayyor. Rossiya maxsus kuchlariga qarashli universitet poligonida bu o'smirlarning harbiy mashqlari aks etgan video Ramzan Qodirovning Telegram kanalida chop etildi. Ushbu videoda o'smirlarning o'qitayotgani, og'ir harbiy qurollardan foydalanayotgani aks etgan. Ramzan Qodirovning aytishicha, bu o'smirlar tez orada frontning old chizig'ida jang qilishga otlanadi. Xabarovsk o'lkasi harbiy komissari Yuriy Layko harbiy xizmatga chaqirilganlarning yarmini safarbarlikka tortishda xato qilgani uchun lavozimidan bo'shatildi. O'tgan 10 kun ichida bir necha ming kishi chaqiruv qog'ozi oldi va harbiy komissariyatlarga keldi va biz ulardan teng yarmini shartnoma bo'yicha harbiy xizmatga kirish talablariga nomuvofiq bo'lgani uchun uyga qaytardik. Bunaqa haddan oshish holatlarga chek qo'yilishi lozim deya ma'lum qildi o'lka rahbari Mikhail Diktirov o'zining Telegram kanalida. O'tgan haftada Xabarovsk o'lkasi harbiy komissariyati bir og'ir ruhiy bemorni hamda yolg'iz o'zi nogiron qizaloqni katta qilayotgan erkakni askarlikka chaqirgani ma'lum bo'lgandi. Undan oldin esa safarbarlik o'tkazishdagi xatolar uchun Magadan viloyati harbiy komissari lavozimidan bo'shatilgan. Uning iste'fosi haqida 27-sentyabrda viloyat rahbari Sergey Nosov ma'lum qilgan edi. Yoqutistonda safarbarlikdagi xatolar sababli 300ga yaqin kishi uyga qaytdi. Bu haqda Respublika jamoatchilik palatasi vakili Nikolay Bugayevga tayangan holda TASS agentligi xabar bermoqda. Yanglish safarbar qilingan qariyb 300 kishi qaytarildi, ularning barchasi hozir respublika hududida dedi Bugayev. Unga ko'ra, Yoqutiston jamoatchilik palatasi muvofiqlashtirish markaziga safarbarlik bilan bog'liq jami 209 ta ariza tushgan. Yoqutistonda ko'plab erkaklar xatoliklar tufayli askarlikka chaqirilayotgani haqida avvalroq respublika rahbari Aysen Nikolayev ham gapirgan edi. U shunaqa holatlarda chaqirilganlarni uyga qaytarishni talab qilgan. Keyinroq 30-sentyabrda prezident Vladimir Putin hududiy mulozimlarga vaziyatni tuzatishni buyurgandi. Huquqbonlar Rossiyada e'lon qilingan qisman safarbarlikni o'tkazish jarayonida ko'pdan ko'p xatolar bo'layotgani, xususan chaqirilganlar harbiy qismga jo'natishdan oldin tibbiy ko'rikdan o'tkazilmayotgani, kunduzgi ta'lim bo'limlari talabalari ham safarbarlikka tortilgani va boshqa qator xatolarni qayd etmoqda. Bundan tashqari hech qachon armiyada xizmat qilmaganlar, yaqinda jarrohlik amaliyotini kechirganlar, insult va infarktni boshidan o'tkazganlar, diabet bemorlari va hatto zo'rg'a yuradigan nogironlarga ham chaqiruv qog'ozi kelayotgan haqida xabarlar bor. Buyuk Britaniya mudofaa vazirligining yangi hisoboti Rossiyada o'tkazilayotgan safarbarlikka bag'ishlandi. Unda ekspertlar Vladimir Putinning harbiy chaqiruv bilan bog'liq muammolarni favqulodda tez tan olgandan ajablanish bildirgan. Tahlilchilarga ko'ra, bu ilk haftada safarbarlik tadbirlari nihoyatda yomon tashkil qilinganini ko'rsatadi. Razvedkachilar buni mulozimlar safarbarlik kampaniyasining aniq ko'lami va huquqiy asoslarini bilishmagani bilan izohlashmoqda. Shu bois ham joylarda Putin va mudofaa vaziri e'lon qilgan mezonlarga nomuvofiq kadrlar ham askarlik chaqirila boshlagani kuzatilmoqda. Endilikda zaxiradagilar harbiy xizmatga chaqirilib, chodirlarga joylashtirila boshlangach, hukumat ularga yarim yorti bo'lsa-da askarcha ta'lim berish va yangi bo'linmalar uchun komandirlar topish ustida bosh qotirmoqda. So'nggi xabarlarga ko'ra, safarbarlikka olinganlarning bir qismi tayyorgarliksiz frontga jo'natilmoqda. Amerikaning urushni o'rganish instituti Xarkov viloyati va Limandagi mag'lubiyatlar, shuningdek Putin e'lon qilgan safarbarlikdan so'ng Rossiya propagandasi so'z ohangini o'zgartirganiga, xususan Rossiya armiyasi generallari ko'p tanqid qilinayotganiga e'tibor qaratdi.
Ekspertlar fikricha Limandagi mag'lubiyat Rossiya axborot makonini sarosimaga solgan va tanqidiy fikrlarni keltirib chiqargan. Sababi Limandagi voqealar safarbarlik bo'layotgan vaqtga to'g'ri keldi. Harbiy rahbariyatni Checheniston rahbari Ramzan Qodirov, Putinning oshpazi Yevgeniy Prigojin va hatto ayrim hukumatparast harbiy blogerlar ham tanqid qila boshladi. Rossiyaning O'zbekistondagi elchixonasi Markaziy Osiyo, xususan O'zbekistonliklarning Ukrainadagi urushga mobilizatsiya qilinayotganiga oid xabarlarni rad etdi. Ammo amalda Rossiyada ishlayotgan muhojirlarning majburan urushga safarbar qilinayotgani haqida norasmiy xabarlar tarmoqlarda bot-bot paydo bo'lmoqda. Aksariyat hollarda Rossiya fuqaroligini olgan va bunga 10 yildan oshgan Markaziy Osiyoliklarga chaqiruv qog'ozi kela boshlagani haqida ham ma'lumotlar bor. Bundan tashqari Rossiyadagi xususiy harbiy shirkatlar tomonidan shartnoma asosida urushga yollangan O'zbekistonliklar bor va o'tgan oyda 2 Samarqandlik Ukrainaning jang maydoni borayotgan hududda qo'lga olingani ma'lum bo'lgandi. Ayni paytda Gruziyaning sobiq prezidenti va mamlakatdagi eng yirik muxolifat partiyasi bo'lmuş Yagona milliy harakat lideri hozirda Tbilisi sudi hukmiga ko'ra 6 yillik qamoq muddatini o'tayotgan Mikhail Saakashvili yuqori Lars Kazbegi chegara maskandagi so'nggi voqealar hamda chaqiruv yoshidagi rossiyaliklarning Gruziyaga ommaviy qochishi yuzasidan bayonot berdi. Saakashviliga ko'ra, harbiy chaqiruv yoshidagi rossiyaliklarning yoppasiga Gruziyaga kelayotgani ushbu kichik mamlakatda ulkan demografik xavf-xatar yaratadi. Boshqa tomondan u Gruziya hukumatining bularni mamlakatga o'tkazish qarorini qoralmoqchi emas, chunki bu erkaklar Gruziyaga qancha ko'p kelishsa, Ukrainada shuncha kam inson o'ladi. Bu esa sobiq prezident fikricha Gruziya uchun juda muhimdir. Mikhail Saakashvili avvalroq sud majlisida so'zlagan nutqida rossiyaliklar Gruziyada sotib olgan uy-joylarni mamlakatda hokimiyat almashgandan so'ng darhol musodara qilishni taklif qilgan edi. Ayni paytda Rossiyaning qariyb 23 ming nafar fuqarosi Gruziyada ko'chmas mulkka ega. Bu mulklarning katta qismi so'nggi 6 oyda Tbilisi va Batumida xarid qilingan. Mikhail Saakashvili xizmat vakolatlaridan chetga chiqish va vakolatlaridan yomon maqsadlarda foydalanishda ayblanib, Tbilisi shahri sudining hukmi bilan 6 yil 3 oyga ozodlikdan mahrum qilingan. Unga nisbatan qo'zg'atilgan yana 3 ta jinoyat ishi hozirda sudda ko'rilmoqda. Sobiq prezident bugungi kunda Tbilisidagi Viva Medi klinikasida davolanmoqda. Yelena Chaus oilasi urushning ilk kunidayoq Chernigovni tark etib, Mikhailo Katsubinskaya qishlog'iga ko'chib o'tgandi. Ayol o'shanda bosqinchi qo'shinlar bu kichik aholi maskanini chetlab o'tishidan umid qilganini eslaydi. Biroq buning teskarisi bo'ldi. Atiga bir necha soatdan so'ng qishloqqa Rossiya qo'shinlari kirib kelgandi. 24-fevral kuni oqshom soat 7:00 kelishdi. Kechasi esa 3 kolonna askar kirdi. Askarlar qishloqning ikki chekasida kirishgan zahotiyoq do'konlarni talonchi-taroj qilishdi deya hikoya qiladi Yelena. U bolalarni o'sha yeguliklar bilan bir necha kun boqdi. Zaxira tugagandan so'ng esa mahalliy fermerdan bir amallab bir qop bug'doy va juxor sotib oldi. Hammalari shuning hisobiga jon saqlashdi. Они установили правила, когда ты идешь по улице, если они едут, ты ни в коем случае не поднимаешь голову. Ular o'zlaricha shunday qonun-qoida o'rnatishgan edi. Ko'chada ketayotganingda ularni ko'rsang, boshingni egib turishing va ularga aslo qaramasliging, qo'llaringni esa nima ushlab turganing ko'rinadigan qilib tutib turishing kerak edi. Men aytganlarni qilardim, lekin bir gal negadir mashinada ustimga tikka bostirib kelib devorga tiqib qo'yishdi. G'ildiraklar oyog'imni bosishiga sal qoldi. Uydan 200 qadam narida edim. Qanday yetib olganimni eslolmayman. Yelenaning ikki o'g'li bor. To'ng'ichining ismi Svetoslav, u 9 yoshda. Kichik o'g'lining ismi esa Sasha. Bir kun oyim yugurgancha uyga kirib qo'shni holda rus askarlarini ko'rdim deb qichqirganda juda yomon qo'rqqandim. Akamni, oyimni va dadamni boshqa ko'ra olmayman. Endi ularni o'ldirishadi yoki olib ketishadi deb qo'rqib ketgandim deya xotirlaydi kichik Sasha Chaus. Bugungi ana shular yangiliklarni ozodlikda kuzating. Ushbu video ostidagi like tugmasini bosing va ozodlikning YouTube kanaliga obuna bo'ling. Xayr, omon bo'ling. O'zbekistondagi asl voqealikka oid so'nggi xabarlar. Eksklyuziv yangiliklarni senzurasiz, hech qanday to'siqlarsiz o'qisa, ko'rsa, tinglasa bo'ladigan mobil ilovangiz bormi? Ozodlikda shunday ilova bor. App Store va Google Play'da. Ozodlik radiosi deb qidiring va hoziroq yuklab oling.